Dasturimizda noqonuniy ravishda qazilma ishlari bilan shug'ullanish holatlari fosh etildi. Chiqindilar muammosi bilan bog'liq vaziyat qanday hal etilmoqda? Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlardagi qizg'in muhokamalarga sabab bo'lgan ayrim xabarlar tafsiloti bilan tanishasiz. Assalomu alaykum, efirda vaziyat ko'rsatuvi. Endi shu va boshqa xabarlar tafsilotiga o'tamiz. Zaminimiz foydali qazilmalarga boy. Ulardan oqilona foydalanish esa g'oyatda muhim. O'zbekiston Respublikasi Davlat geologiya va mineral resurslar qo'mitasi tomonidan olib borilgan tezkor nazorat tadbirlari davomida ayrim fuqarolarning noqonuniy ravishda qazilma ishlari bilan shug'ullanayotganlik holatlari aniqlandi. Qo'mita bilan hamkorlikda tayyorlangan lavhamizda bu haqda batafsil bilib olasiz. Prezidentimizning 2018-yil 1-martdagi O'zbekiston Respublikasi Davlat geologiya va mineral resurslar qo'mitasi faoliyatini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq Davlat geologiya qo'mitasi huzurida kon geologiya faoliyatini nazorat qilish inspeksiyasi tashkil qilingan. Inspeksiyaning asosiy vazifasi yer qarini geologik o'rganishda undan foydalanish va muhofaza qilish, foydali qazilmalarni qazib olishda, mineral xomashyoni qayta ishlashda muhofaza qilish, yuridik va jismoniy shaxslar tomonidan qonun hujjatlari va normativ hujjatlar talablariga rioya qilinishi ustidan davlat nazoratini amalga oshirishdan iborat. Ayni paytda mazkur qaror ijrosini ta'minlash yuzasidan respublika bo'yicha jadal ishlar olib borilayotgan bo'lib, yer qaridan noruda foydali qazilmalarni noqonuniy qazib olish holatlari aniqlandi. Huquqbuzarlarga nisbatan qonuniy choralar ko'rilishini ta'minlash bo'yicha Toshkent viloyati prokuraturasi bilan hamkorlikda bir qator amaliy ishlar olib borildi. Yangiyo'l tuman hokimining murojaatiga asosan tadbirkorlik subyektlarini huquqlarini va qonuniy manfaatlarini himoya qilish vakilini xabardor qilgan holda Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani Niyozbosh mahalla fuqarolar yig'ini hududidan oqib o'tuvchi Chirchiq daryosi qirg'og'ida joylashgan biznes lider grupp MJG'ga tegishli baliq xo'jaligida nazorat tadbiri o'tkazildi. O'tkazilgan tadbir davomida biznes lider grupp MJG'ga tegishli baliqchilik xo'jaligida 27 ta maxsus texnikalar, ya'ni 3 ta ekskavator va 24 ta yuk avtomashinalari yordamida foydali qazilmani qazib olish uchun zarur bo'lgan hujjatlar rasmiylashtirilmagan holda qumchag'al aralashmasini qazib olib chiqib ketayotganligi aniqlandi. Mazkur holat natijasida O'zbekiston Respublikasi yer osti boyliklari to'g'risidagi qonun hamda Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 12-iyundagi noruda foydali qazilmalarni o'z ichiga olgan yer qari uchastkalardan foydalanish huquqiga litsenziyalar berish tartibini takomillashtirish to'g'risidagi 443 sonli qarori talablari biznes lider grupp MCG tomonidan bajarilmagan. O'rganilgan hududda biznes lider grupp MCG tomonidan ruxsatsiz qazib olinayotgan qumshag'al aralashmasi hajmi 60109 metr kubni tashkil qiladi. Biroq ushbu yer uchastkasi Promstroy MCGga geolog jihatdan o'rganish uchun rasmiylashtirib berilgan. Kon geologiya faoliyatini nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan joriy yilning 1-yarim yilligida respublika miqyosida 101 ta jismoniy va yuridik shaxslar tomonidan foydali qazilmalardan noqonuniy foydalanish holatlari aniqlangan. Birgina joriy yilning 6 oyi davomida Toshkent viloyati hududida 21 ta noqonuniy holat aniqlangan bo'lib, noqonuniy qazib olingan noruda foydali qazilma hajmi 937880 metr kubni hamda jamiyatga yetkazilgan zarar 17 milliard so'mdan ortiqni tashkil qiladi. Yuqoridagi kabi o'zboshimchalik bilan respublika yer osti boyliklarini noqonuniy qazib olishga chek qo'yish, noqonuniy faoliyatga barham berish borasida O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash departamenti, Ichki ishlar vazirligi va Davlat soliq qo'mitasi bilan bir qator tadbirlar amalga oshirilmoqda. Nazorat tadbirida ta'kidlangandek, davlatimizga, jamiyatimizga yetkazilayotgan zararning oldini olish har bir fuqaroning burchi bo'lib, qonun buzilishi holatlari kuzatilganda inspeksiyaning 1178 ishonch telefoniga murojaat qilish so'raladi. Shu kunlarda chiqindilar muammosi dolzarb masala sifatida ko'rilmoqda. Chiqindilar bilan bog'liq vaziyat nimalarda ko'rinadi, uni qanday bartaraf etish mumkin? Toshkent shahar ekologiya va tabiatni muhofaza qilish boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan tadbirda chiqindilarni olib ketish bilan bog'liq muammolar o'rganildi. Poytaxtimizda chiqindilarni belgilanmagan joyga tashlash holatlarini o'rganish maqsadida Toshkent shahar ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan nazorat tadbirlari Olmazor tumanining Guruchariq mahallasidan boshlandi. Kichik Xalqa yo'li ko'chasida joylashgan 249-257 sonli ko'p qavatli uylar aholisi
chiqindi tashlash uchun maxsus joylar yo'qligidan shikoyat qilishayotgan ekan. Hozirda chiqindilar ko'p qavatli uyning yonginasiga o'rnatilgan konteynerlarga tashlanmoqda. Shu uyda yashovchilar esa yozning issiq kunlarida chiqindilardan chiqayotgan ko'lamsa hid va pashshalardan bezovta bo'lishayotganini ta'kidlashdi. Yaxshi va yomonligini o'zingizlar xulosasini chiqarib yuboringlar. Bu yerda ko'rganingizlar bilan yashash qiyin. Ichi onsa, o'zingizlar ko'rib mana syomka qilasizlar, ko'ringlar, bu yog'ini xulosasini o'zingizlar chiqasizlar. Bizga noqulay. Kechki payt hamma eshikni yopadi, musorni tashlab ketishadi. Bitta musorxona gap yo'q. Musor ertalab olib ketyapti. Yarmini olib ketadi, yarmini qolib ketyapti. Ularga anaqamiz yo'q. Orqadan kirib yashash vaqti qiyin bo'ldi. Kechki payt chivin, bu yog'ini shovqini masalan. Tuman maxsus transkorxonasi chiqindi tashlash uchun yangi joy qurib berishga tayyor. Faqat bo'sh yer maydoni bo'lsa kifoya. Ko'p qavatli uylar aholisi bu borada ham murosaga kela olishmayapti. Mana musorkani olish kerak shu yerdan. Bu yerda hozir yo'l yuzida musorka, ko'cha yuzida hammasi tashlab ketib qoladi mashinalar. Bekordan bekor olib keladi, ertalab ishga ketayotganda musorkasini tashiydi, otib yuboradi, tashamaydi emas, otib yuboradi. Dovoldan otadi-da chiqib ketaverishadi. Va buni bir akkuratni bitta odam bo'lish kerak bu yerda. Qo'yib qo'ysin bitta odam, qarab tursin, tozalab tursin, suv olib kelib qo'yishsin. O'sha suvi yo'q, hech narsasi yo'q bu yerda. Shuning uchun musorkan bu yerdan olish kerak. Sasi yotadi, 3 kunlab, 4 kunlab olmaydi. 4 kunlab bitta musorka kelib olmaydi shu. Qanaqa javob keldi? Maxsus transdanmi? Qanaqa javob keldi? Joy topib beringlar deydi. Joy topib beringlar deydi, ha? Joy yo'qmi? Joy bor, serob joy. Endi aholi o'zi qo'yib turmayapti. Nimaga o'shanga bitta odam kerakki, qarab o'tirishga. Mahalla raisi biroz nariroqda chiqindixona uchun qulay joy borligini aytdi. U yerda allaqachon buzilishi kerak bo'lgan temir garajlar bor ekan. Demak, yangi chiqindixona mana shu yerda qurilsa, Qorasaroy ko'chasidagi ko'p qavatli uylarda istiqomat qiluvchi aholi uchun ham qulay bo'ladi. Hozir ko'rib turganingizdek, mana shu Qorasaroy Guruchavrim mahallada 3 domligi chiqindi qurish yig'ish maydonchasi yo'q bo'lgan sababli shu yerga vaqtinchalik chiqindi qutilari o'rnatilgan aholiga. Lekin aholining har doim e'tirozi sabab bo'yapti. Masalan, bu domdilar boshqa domga olib qo'ydi. U domdilar nadi domga olib qo'ygan deb shu chiqindi masala bo'yicha har kuni ertalab 7 da olib ketiladi, lekin aholidan tartibsiz ravishda shunaqa chiqindilar tashlab ketiladi. Bizga farqi yo'q, qatki bo'lsa, shu chiqindi yig'ish maydonchasi qo'riqlanadigan suvlari bilan, oqova suvlari bilan, elektrlar bilan hammasi qurib beriladi. Lekin mahalla bizga joy ko'rsatib, aholi tomonidan hammasi kelishib bizga joy ko'rsatdi. Mana mashinaga qurib beringlar desa, qurib beramiz. Lekin uni hozir olib chiqib ketgan yashilandi shu chiqindi qutilarini. Olib chiqib ketsa, bu yerda bularni boshqa olib boradigan joyi yo'q. Mutasaddilar gapiga ishonsak, bu masala tez orada ijobiy hal etiladi. Biz bu masalaning yechimiga ham to'xtalamiz. Keyingi manzil tumanning Yoshlik mahallasidan oqib o'tuvchi Damashiq kanali bo'ldi. U yerda kanal bo'yiga qurilgan noqonuniy qurilmalar buzilib, qurilish chiqindilari shu joyning o'zida qoldirilgan. 2 kun oldin Yoshlik mahalla, Olmazor tumanidagi Yoshlik mahalla hududini ekologik holatdan o'rganish olib bordik. Ko'rib turganingizdek, maishiy qurilish chiqindilari, shoxshaba chiqindilari uyilib yotgan edi. Bu holat bo'yicha Olmazor tuman mahsulansiga xabar berdik, ularga ogohlantirish berdik. Mana hozirgi holati shoxshaba maishiy chiqindilardan tozalangan, endi ozgina gabaritli chiqindilar qolgan, uni bartaraf qilishyapti. Shu mahallaning Beshqo'rg'on ko'chasidagi ko'p qavatli uylar atrofida ham chiqindilar mavjud ekan. Bu yerdagi asosiy masala chiqindilarni olib ketish uchun xizmat ko'rsatuvchi korxona faoliyatidagi sustkashlik va fuqarolarning ham chiqindilarni belgilanmagan joyga tashlashida. Har holda bu chiqindilarni begonalar kelib tashlab ketishmasa kerak. Demak, bu jarayonlarda aholidan ham mas'uliyat talab qilinadi. Zero o'z yashab turgan hududni toza saqlashga har bir fuqaro javobgardir. Dasturimiz davom etadi. Vazirlar Mahkamasining joriy yil 2-avgustdagi 646 sonli qarori bilan tonirovkaga ruxsat berildi. Unga ko'ra tonirovkaning yorug'lik o'tkazuvchanlik darajasi quyidagicha belgilandi. Orqa oyna 100%gacha, orqa yon oyna 100%gacha, old yon oynaga 50%gacha, old oynaning tepa qismidan 14 cm chiziqgacha 100%. Turistik avtobus, mikroavtobus va minivan yon oynalari 50%gacha. Tonirovka narxlari esa quyidagicha. Orqa oyna va old oynaning tepa qismidan 14 cm chiziqgacha tekin ruxsatnoma olish shart emas. Orqa yon oyna uchun jismoniy shaxslarga 10 barobar, ya'ni 2 million 230 ming so'm.
yuridik shaxslarga 10 barobar 2 million 230 ming so'm. Xorijiy tashkilotlarga 20 barobar 4 million 460 ming so'm. Old va orqa yon oynalar, ya'ni barcha yon oynalar uchun jismoniy shaxslarga 50 barobar 11 million 150 ming so'm. Yuridik shaxslarga 50 barobar 11 million 150 ming so'm. Xorijiy tashkilotlarga 80 barobar 17 million 840 ming so'm. Turistik avtobuslar ham 50 barobar 11 million 150 ming so'm miqdorida belgilandi. Shuningdek, parda masalasida ham katta o'zgarish. Agar har ikki tomonda yon ko'zgular bo'lsa, yengil mashinaning orqa va yon oynalariga pardalar o'rnatishga ruxsat berildi. Buning uchun ruxsatnoma olish yoki to'lov shart emas. Ichki ishlar organlari tonirovkaga ruxsat berilganligi to'g'risidagi maxsus emblema beradi va haydovchilar uni old oynaga yopishtirib yurishlari lozim bo'ladi. 2 oy muddatda tonirovka uchun belgilangan jarimalar miqdori tonirovka uchun to'lov stavkalariga teng bo'lgan miqdorda o'zgartirishni nazarda tutuvchi qonun loyihasi ishlab chiqiladi. Toshkentda Damas mashinasi ikkita avtomobilga urilib ag'darildi. Jizzaxdagi to'yda mushlashuv kelib chiqdi. O'tgan hafta ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan shu va shu kabi voqealar tafsiloti sizni qiziqtirsa, Toshkent telekanalidan uzoqlashmang. Qisqa tanaffusdan so'ng bu haqda bilib olasiz. Dasturimizda navbatni ijtimoiy tarmoqlarda ko'pchilik e'tiborini tortgan ayrim lavhalar tafsilotiga beramiz. Toshkentda Damas avtomobili ikkita avtomashinaga urilib ag'darildi. Video ostida qoldirilgan izohdan ma'lum bo'lishicha, voqea mahallaning ichki yo'lida ro'y bergan. Mahallaning ichki yo'llarida katta tezlikda harakatlanish mana shunday oqibatga olib kelgan. Hodisada kimlar halok bo'lgani yoki tan jarohati olgani haqida ma'lumotlar yo'q. Ijtimoiy tarmoqda to'yda ommaviy mushtlashuv tasvirga olingan yana bir video tarqaldi. Videoda bir necha yosh yigitlar mushtlashuv uyushtirganini ko'rish mumkin. Mushtlashuv oqibatida bir necha kishi jarohatlangan, ularga tibbiy yordam ko'rsatilgan. To'yda ishtirok etgan guvohlarning so'zlariga ko'ra, ushbu holat Jizzaxda o'tkazilgan to'yda kuzatilgan. Nima bo'lganda ham bu voqea yaxshilik bilan tugamagani aniq. Biz ma'naviyat, madaniyat haqida ko'p gapiramiz. Biroq hayotda ayrim toifa kishilar, xususan ba'zi yoshlarning jamoat joylarida o'zlarini tuta olmasligi kishini ajablantiradi. Mana bu videodagi qizga e'tibor bering. Uni katta yo'lda o'tkinchi va haydovchi yo'lovchilar borligiga parvo ham qilmay, behayo qiliqlar bilan raqsga tushayotganini qanday izohlash mumkin? Xulosa o'zingizga havola. Rulda men emas edim. Ko'rinishidan spirtli ichimlikka to'yib olgan yana bir video qahramoni ayni shu so'zni aytishga takror harakat qiladi va mastlikdan tili zo'rg'a aylanadi. Rulda emasman, men emasman. Kim edi rulda? Nima bo'lganda ham mast holatda avtomobilni boshqarish yaxshilikka olib kelmasligi hammamizga ayon. Chunki haydovchi o'zi va o'zgalar hayoti va xavfsizligi uchun ham javobgardir. Hozirgiday jazirama issiqda tuxum yoki sosiska pishirish mumkinmi? Ijtimoiy tarmoqlarda shu mavzuda qiziq bir video paydo bo'ldi. Unda jaziramada tovada sosiska va tuxum pishayotgani aks etgan. Izlaю говядина, куриная. То есть и пробуем, что у нас получится. Как вы видите, сосиску можно готовить и на солнце. Albatta, bu videodagi holatga ishonish qiyin. Nima bo'lganda ham video muallifi jaziramani haddan ziyod bo'rttirib ko'rsatishga harakat qilgani aniq. Va bu ko'pchilikning hayratiga sabab bo'lgan. Shu o'rinda eslatib o'tmoqchimiz, hozirgi issiq ob-havo sharoitida fuqarolar o'z salomatliklari, mol-mulklariga nisbatan e'tiborli bo'lishsa foydadan xoli bo'lmasdi. Kez kelganda yana bir bor eslatib o'tmoqchimiz, agar siz ham biror bir shunga o'xshash kutilmagan yoki favqulodda voqealarga guvoh bo'lsangiz va uni qo'l telefoningizga olib boshqalar bilan baham ko'rishni istasangiz, tasvirga olgan videoingizni 94 kodi bilan 110-02-20 telefon raqamidagi Telegram messenjerimizga yo'llashingiz mumkin bo'ladi. Poytaxtimizdagi aholi gavjum ijtimoiy obyektlardan birida yong'inlarning oldini olish maqsadida navbatdagi o'quv amaliy mashg'ulotlar o'tkazildi. Tadbir davomida Sergeli tumanining Do'stlik mahallasi fuqarolari favqulodda holat yuz berganda yong'inning oldini olish borasida o'zlari uchun zarur bilim va tavsiyalarga ega bo'lishdi.
So'nggi vaqtlarda ko'pchilikning be'etiborligi, texnika xavfsizlik qoidalariga amal qilmaslik oqibatida yong'in xavfi, is gazi va boshqa sodir bo'layotgan baxtsiz hodisalarning soni ortmoqda. Yong'inlar o'tgan yilga nisbatan 32% kamaygan bo'lsa-da, bu aholi o'rtasida targ'ibot ishlarini oshirishga, ayniqsa kuz-qish mavsumi yaqinlashayotganda mazkur targ'ibot ishlariga ehtiyoj yuqori bo'ladi. Shu maqsadda Obod mahalla tadbiri doirasida Sergeli tumanidagi Do'stlik mahallasida aholi o'rtasida yong'in xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan bir qator tadbirlar, keng tushuntirish ishlari o'tkazildi. Tadbir borasida sodir bo'layotgan yong'inlar haqida to'xtalib o'tilar ekan, ularning kelib chiqishiga asosan befarqlik sabab ekanligi ta'kidlanib, ayniqsa ota-onalarning bu borada yosh bolalarga o'rnak bo'lishlari tushuntirildi. O'tgan yili qish mavsumida gaz isi bilan zaharlangan insonlar ko'p bo'ldi. Shuning uchun bu yil buni oldini olish maqsadida mana biz yong'in xavfsizlik rahbariyati, hokimiyat bilan xalq qabulxonasi bilan birgalikda aholi orasida tushuntirish ishlari olib borilyapti. Bir necha uylarga kirib, gazni xavfsizligini tekshirib chiqishyapti. To'g'ri ishlatishyaptimi, yo noto'g'ri ishlatishyaptimi, normaga javob beradimi, yo bermaydimi, o'shalarni hammasini tekshirib chiqishyapti. Ulardan tashqari shitlar tekshirilyapti, yertoladagi, yo'laklardagi shitlar hammasi tekshirilyapti. Kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rilar ekan, aholi xonadonlaridagi gaz asboblari, yerosti quvurlari ko'zdan kechirildi. Jumladan urush faxriysi bo'lmuş Tatiana Barbashinaning xonadonida ham ta'mirtalab obyektlarning kamchiligi bartaraf etildi. Shuningdek, aholi turar joylarida ham yong'in xavfsizligi xizmati xodimlari o't o'chirishda suv olish uchun dastlabki choralar namoyish etilib, buning uchun yerosti hamda tom qismidagi holatlar ko'zdan kechirildi. Tadbir davomida yong'in o'chirish avtomashinalarining o'tish yo'llaridagi sun'iy to'siqlar aniqlanib, ularni olib tashlash choralari ham ko'rildi. Dasturimizni tezkor xabarlar bilan davom ettiramiz. Chilonzor tumanida jinoyat sodir etganlikda gumonlanuvchi sifatida 21 yoshli Aziz ismli shaxs ichki ishlar xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Unga yonida taqiqlangan vositalar borligi haqida savol berilganda, u o'z ixtiyori bilan 22 gram gashish giyohvandlik vositasini ichki ishlar xodimlariga topshirgan. Holat bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276-moddasi bilan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Sergeli tumanida 35 yoshli Yelena ismli ayol tanishi 27 yoshli Gulnozaning xonadonida mehmon bo'la turib, mezbonning chalg'ishidan foydalanib, xonadondagi shkaf ichidagi qiymati 8 million so'mga teng bo'lgan tilla va kumush taqinchoqlarni olib, yashirin tarzda xonadondan chiqib ketgan. Holat bo'yicha Jinoyat kodeksining 169-moddasi bilan jinoiy ish qo'zg'atildi. Toshkent viloyatining Olmaliq shahrida 24 yoshli yigit qarovsiz qoldirilgan Matiz avtomobilini olib qochdi. Toshkent viloyatining Piskent tumani Saydobod qishlog'ida yashovchi 30 yoshli fuqaro ichki ishlar boshqarmasiga murojaat qilib, 1-avgust kuni noma'lum shaxs Olmaliq shahar Sofi Ollayor mahallasida joylashgan Olmaliq kon metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyatiga qarashli yangi depo filiali binosi oldida qarovsiz qoldirilgan Matiz rusumli avtomashinasini haydab qochganligini ma'lum qilgan. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ko'rilgan choralar natijasida ushbu jinoyatni Globot ko'chasida yashovchi 24 yoshli shaxs sodir etganligi aniqlanib, ushlangan. Avtomashina texnik soz holatda topilgan. Hozirda tergov harakatlari davom etmoqda. Hayotda barcha o'ziga berilgan umrni mazmunli yashab o'tish kerak. Kimningdir xatosi yoki aybi bilan bir insonning hayotdan ko'z yumishi juda achinarli. Bu kabi holat yo'l harakati ishtirokchilari orasida kuzatilmoqda. Sabab yo'l harakati qoidalariga rioya qilmaslik. Hozir e'tiboringizga poytaxtimiz ko'chalariga o'rnatilgan kuzatuv kameralariga muhrlangan yo'l transport hodisalarini havola etamiz. Maqsadimiz sizni ogohlikka chaqirish, bulardan to'g'ri xulosa chiqarish esa o'zingizga havola. Thank you.
Bizda Qoraqalpog'iston Respublikasidan olingan yana ikkita xabar bor. Taxtako'pir tumanida brakonyerlar qo'lga tushdi. Ma'lum bo'lishicha, tumanning Qo'ng'irotko'l ovuli hududida harakatlanayotgan UAZ rusumli avtotransport to'xtatilib, tekshirib ko'rilganda undagi 4 nafar fuqarolar 3 ta jayron kiyigini otib o'ldirgani aniqlangan. Tekshiruvlarda bu holat ulardan biriga tegishli ov miltig'ida amalga oshirgani aniqlangan. Qoraqalpog'iston Respublikasi Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi avtomashina, ov miltiqlari, projektor, o'qlar hamda 3 ta o'lik holdagi jayron kiyiklarini ashyoviy dalil sifatida olib qo'ygan. Hozirda brakonyerlarning tabiatga keltirilgan zarar miqdori aniqlanmoqda. Mo'ynoq tumani hududidagi yirik ko'llarda sodir bo'lgan yong'inlardan so'ng Mo'ynoqda yong'in xavfsizligi xodimlari tomonidan yong'in o'chirish qayig'i yaratildi. Qayiq belgilangan joylarga yetib borish uchun notekis va noqulay yo'llarda bemalol harakat qila oladigan 4x4 toifadagi GAZ-66 rusumli avtomobilga o'rnatilgan. Bu avtomobil qo'shimcha 1700 litr suv sig'adigan tsisterna, 1 dona motopompa va boshqa zarur yong'in o'chirish asboblari, jumladan 5 dona yong'in o'chirish klapushkasi, yong'in o'chirish yenglari hamda suv etiklari bilan jihozlangan. Yong'in o'chirish qayig'i 2 kishidan iborat ekipajga ega. Hozirgi kunda qayiq Mo'ynoq tumani yong'in xavfsizligi bo'linmasiga topshirilgan. O'zbekistondagi jami qamishzorlarning 50% Mo'ynoq tumanida joylashgani va u yerda yong'in kelib chiqayotgani e'tiborga olinsa, bu ixtiro qamishzorlarda kelib chiqqan yong'inlarni bartaraf etishda qo'l keladi. Bizda hozircha shular: jamoat tartibini saqlash, jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish, fuqarolar tinchlik osoyishtaligini ta'minlash, yong'in va yo'l harakati xavfsizligi, favqulodda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan turli vaziyatlarning oldini olishga qaratilgan tezkor chora-tadbirlar tafsilotini biz bilan vaziyat dasturida kuzatib boring. O'zingizni asrang.